Instagramda Music Gler jamoasi juda ko'pchilikni e'tiboriga tushayotgani aniq. Yigitlarni xarizmasi, samimiyati bizni shu qadar san'atga bo'lgan mehrimizni yanada oshirayotganini ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Biz yigitlarga omad tilaymiz. Ha aytgancha, yigitlar bilan doirada ko'rishamiz. Mua.